Assalamu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Bag'at 2 avtosavdo kanalining obunachilari. Aziz yurtdoshlar, 18-sentyabr 2025-yil o'z ish faoliyatimizni boshlab oldik. Sizlar ham boshlagan kunlaringiz xayrli va maroqli bo'lishini tilab qolgan holda avtosalonimizdagi mashinalarimizning narxlari, tozagan mashinlarimiz hamda aksiyada turgan mashinlarimiz ham bir qator hamma ma'lumotlarini sizlarga aytib, tanishtirib, obzor qilib beraman aziz yurtdoshlar. Avtomobillarimizning baholarini tanishtirishdan avval videomizning lokatsiyasini tushuntirishdan boshlayman. Bemalol video davomida mashinalarimiz narxlari bilan tanishib chiqsangiz bo'ladi. Undan oldin esa lokatsiyani tushuntirib o'taman yurtdoshlar. Bizning joylashgan manzilimiz Urganch Xazaras yo'nalishida joylashgan bo'lib, Xazaras tarafdan kelaverishingizda Bag'atning gaysini o'tganingizdan keyin Sentralniy svetofor chiqadi. Sentralniy svetofordan 200 metr o'tib o'ngga qayrilsangiz, bizning avtosalonimiz yurtdoshlar. Yan tomonimiz Ruskiy lesni Bag'atdagi shoxobchasi bo'ladi. Bag'at musiqa va san'at maktabining to'g'risida joylashgan salonimiz. Urganch tarafdan kelaverishingizda esa Xankadan Bag'atga kiraverishda Shomurod ota to'yxonaning pavotidan 300 metr o'tib chapga qayrilsangiz, bizning avtosalonimiz yurtdoshlar. O'zlarimizning bannerlarimizni ham chiqarib qo'yganmiz. Bemalol shundan foydalanib ham topib olsangiz bo'ladi. Kelaverasiz yurtdoshlar. Videoni oxirigacha tomosha qilishlaringizni so'rab qolamiz. Videoning davomida mashinalarimizning narxlari bilan tanishib chiqamiz. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, mashinalarimiz narxlari bilan tanishtirishni boshlayman. Birinchi avtomobilimiz avtomat korobka Style Cobalt'imiz bo'ladi. 2025-yil 0 probeg. Salondan kelib turibdi mashinamiz. Kraskasi 100% rodnoy benzinda, zavod holatda, bahasi 169 million so'm. Birinchi nomerlar ham tayyor. Kredit atib olamiz desangiz 35 million bilan chiqadi. Oylik to'lov 4 million 200 ming so'mdan 5 yil muddatda. Navbatdagi avtomobilimiz Gentra mexanik 2017-yil. 123 bin kilometr yurtdi, petno kraskasi bor. Metan gaz, yumshoq polon, chexol poliklar tayyor. Bahasi 108 million so'm. Kredit atib olamiz desangiz 25 million bilan chiqadi. Oylik to'lov 4,5 milliondan 3 yil muddatda. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt avtomat korobka 2024-yil. Mashinamiz 3800 kilometr yurtdi. Kraskasi 100% rodnoy, metan gaz, yumshoq polonlar tayyor. Ideal sostenada mashinamiz. Bahasi 166 million so'm. Naqd pul bilan kelsangiz 65 million so'm, 165 milliondan beriladi. Kredit atib oluvchi yurtdoshlarimiz bo'lsa 33 million bilan kreditga chiqadi. Oylik to'lov 4 million 100 ming so'mdan 5 yil muddati. Navbatdagi avtomobilimiz 2023-yil Gentra mexanika 12 ming kilometr yurtdi, kraskasi 100% rodnoy. Pokoleniya propan gazda qo'yilgan mashinamiz. Bahasi aksiyada 150 million so'm. Kredit atib oluvchi yurtdoshlarimiz bo'lsa 23 million bilan chiqadi. Oylik to'lov 4 million 100 ming so'mdan 5 yil muddati. Navbatdagi avtomobilimiz Captiva 2017-yil. Mashinamiz 97 ming kilometr yurtdi, kraskasi 100% rodnoy benzinda, yumshoq polon, chexol poliklar tayyor. Bahasi 234 million so'mdan ham kelishiladi. Kredit barter variantlari ham bor. Navbatdagi avtomobilimiz avtomat korobka 2014-yil Cobalt. Mashinamiz 111 ming kilometr yurtdi, kraskasi 100% rodnoy. Eyalardan mashinamiz ustunda eyalarni chakramizga gelishtirib savdo qilaverasizlar. Bahosini 112 million so'm aytib turadilar. 105 million so'm aytib aksiyaga qo'ydilar mashinamizni. Eyalarga srochniy pul kerak bo'lgani sababli 105 million so'm. Nechada yo'q baho kelaverasizlar. Bunday baholar faqat Bag'at 2 avtosavdo salonimizda bo'ladi. Kraskasini aytdim, 100% rodnoy, metan gaz, yumshoq polon, chexol, polik, monitor, cruise control rollar, hamma rasxod bo'lgan mashina kelaverasizlar. Umuman rasxod etmaysizlar mashina. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt Midnight 2025-yil. Atiga 1000 kilometr yurgan mashinamiz. Kraskasi 100% rodnoy benzinda. Birinchi nomerlari tayyor. Bahasi 173 million so'm aytiladi. Naqd bo'lsa 170 million so'm. Kredit atib olsangiz 36 million bilan chiqadi. 4 million 200 ming so'm oylik to'lovdan 5 yil muddati. Kelaverasizlar. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt Zeus Svet mexanika korobka 2023-yil. 27 ming kilometr yurtdi, kraskasi 100% rodnoy, metan gaz, yumshoq polonlari tayyor. Bahasi 145 million so'm, ustunda 1,5 so'm kelishsa bo'ladi. Kredit atib olsangiz 31 million bilan chiqadi. Oylik to'lov 3 million 600 ming so'mdan 5 yil muddati bo'ladi. Navbatdagi avtomobilimiz 2023-yil mexanika Gentra 9000 kilometr yurtdi, kraskasi 100% rodnoy, benzinda mashinamiz, yumshoq polonlari qo'yilgan.
Zor sastaniyada baxası 150 milyon so'm naqd pul bilan kelsangizlar, kredit etib olamiz desangizlar, baxalari sal o'zgaradi. 23 million bilan kreditga chiqadi, 4 million 100 ming so'm oylik to'lovdan 5 yil muddati. Navbatdagi avtomobilimiz bu avtomobilimiz ham aksiyaga qo'yganmiz. Egalariga srochniy pul kerak bo'lgani uchun bahosini tushirdilar. Largus 2014-yil 400 ming kilometr yurib turibdi mashinamiz. Petno kraskasi bor. Metanla qo'yilgan, metan gazda 2 balon qo'yilgan. 100likdan 165likdan 2 balon. Renault motor bo'ladi mashinamiz. Bahası 80 milyon so'mda turadi, 75 milyon so'm aytib qo'ydilar mashinamiz bahosini. Egalariga srochniy pul kerak. 15 milyon bilan kreditga chiqadi mashinamiz. Oylik to'lov 2 milliondan boshlanib 800 ming so'mda tugaydi, muddati 3 yil. Galarasida. Bu avtomobilimiz egalardan az kelib turibdi, o'zini bo'lakcha chiqaramiz. Navbatdagi avtomobilimiz Nexia 3 2019-yil 68 ming kilometr yurib turibdi mashinamiz, mexanika korobka. Petno kraskasi bor, metan gazlar qo'yilgan pokoleniya. Kraskasi Petno bor aytdim. 102 milyon so'm aytiladi bahosi, 100 milyon so'm naqd pul bilan kelsangizlar. Kredit etib oluvchi yurtdoshlarimiz bo'lsa 30 milyon bilan kreditga chiqadi mashinamiz. Oylik to'lov 4 milliondan 3 yil muddatda bo'ladi. Yumshoq pollar qo'yilgan, chexol poliklardan din tayyor mashinamiz, hamma rasxodlar qilingan. Zo'r saka diskalar ham qo'yilgan, o'zi mexanika korobka. Cobalt avtomat korobka 22-23-yil. Mashinamiz 64 ming kilometr yurib turibdi, kraskasi 100% родной. Metan gazlar qo'yilgan pokoleniya, ikkinchi pokoleniya metan gazlari bor. Bahosi 145 million so'm. Ustunda 1,5 so'm kelishlardan joyi bor. Kredit etib oluvchi yurtdoshlarimiz bo'lsa 22 million bilan kreditga chiqadi. Oylik to'lov 3 million 300 ming so'mdan 5 yil muddat. Cobalt avtomat korobka 2022-yil. Необычный свет 2022'da kaymak svet. 55 ming kilometr yurib turibdi mashinamiz. Petno kraskasi bor. Metan gazlar qo'yilgan mashinamizda, chexol poliklar ham qimmat zo'rindan qo'yilgan, yumshoq pollar ham tayyor. Chotki sostaniyada turibdi mashinamiz. Bahosi yurtdoshlar zo'r bahoda ko'p beramiz mashinamizni, 132 million so'm. Naqd pul bilan kelsangizlar 132 million so'm beriladi mashinamiz. Ustunda yana bundan ham kelishsa bo'ladi, kelaverasizlar. Kredit etib oluvchi yurtdoshlarimiz bo'lsa 14 million bilan chiqadi. Oylik to'lov 3 million 700 ming so'mdan 5 yil muddati. Navbatdagi avtomobilimiz avtomat korobka Nexia 3 2019-yil. 81 ming kilometr yurib turibdi. Petno kraskasi bor, metan gaz, yumshoq polon, chexol polik, monitor, cruise control rollar, hamma rasxodlari qilingan. Bahosi 102 million so'm. Ustunda kelishiladi. 25 million bilan kreditga chiqadi. 4,5 millionlik to'lovdan 3 yil muddati. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt mexanik 2014-yil. 180 ming kilometr yurib turibdi. Petno kraskasi bor, metan gaz, yumshoq polon, chexol poliklari tayyor. Bahosi 82 million so'm aytiladi. Naqd pul bilan kelsangizlar 80 million so'm. 15 million bilan kreditga chiqadi. 3,5 millionlik to'lovdan 3 yil muddati. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt mexanika korobka 2021-2022-yil. Mashinamiz 39 ming kilometr yurib turibdi. Kraskasi 100% родной. Metan gaz, yumshoq polonlar qo'yilgan mashinamizda. Bahosi 141 million so'm. Ustunda kelishiladi. Kredit etib oluvchi yurtdoshlarimiz bo'lsa 32 million bilan chiqadi. Oylik to'lov 3 million 300 ming so'mdan 5 yil muddati. Navbatdagi avtomobilimiz Gentra mexanika 2019-yil. 130 ming kilometr yurib turibdi. Kraskasi 100% родной. Metan gaz, yumshoq polon, chexol poliklari tayyor. Bahosi 122 million so'm aytiladi. Naqd pul bilan kelsangizlar 120 million so'm. Kreditda 24 million bilan chiqadi. Oylik to'lov 4,5 milliondan 3 yil muddatda bo'ladi. Navbatdagi avtomobilimiz 2009-yil Nexia 2. 170 ming kilometr yurib turibdi mashinamiz. Kraskasi faqat kolenlarning zanglari ishlangan. Metan gazlari, yumshoq polon, chexol poliklari tayyor. Bahosi 47 million so'm. Naqd pul bilan kelsangizlar 45 million so'm beriladi. Kredit etib olsangiz 15 million bilan chiqadi kreditda. Oylik to'lov 1 million 400 ming so'mdan 3 yil muddatda bo'ladi. Navbatdagi avtomobilimiz aksiyaga qo'yganmiz mashinamizni. Nexia 2 2014-yil. 102 ming kilometr yurib turibdi mashinamiz. Kraskasi faqat zang ishlangan. Metan gaz, yumshoq polon, chexol poliklari tayyor. Bahosi 62 million so'm aytib turadilar. Elardan kelib turibdi mashinamiz. 62 million so'mdan 58 million so'm aksiyaga tushirdilar mashinamizni. Naqd pul bilan kelsangizlar 58 million so'm beriladi mashinamiz. Kredit etib oluvchi yurtdoshlarimiz bo'lsa 13 million bilan kreditga chiqadi. Oylik to'lov 2 milliondan 4 yil muddatda bo'ladi. Zo'r bahoda ko'rib berilgan mashinamizni aksiya egalariga srochniy pul kerak bo'lgani sababli. Navbatdagi avtomobilimiz Lada Kalina 2009-yil.
Maşinamız 200 bin kilometre yürütdü. Asfijit traske boğan, metan gaz, yumuşak balon çuxul boyuklar təyər. Zor saka diskeler ham koyulgan maşinamıza. Bahası 35 milyon soma atib durardılar. 30 milyon soma koydular maşinamız. Aksiya zorundan. Bu hafta ayılımız Nexia 1 bilan barter oldu 10 milyona. 10 milyon son basa berberemiz. Gələ arasında. Damas 2011 yıl 145 bin kilometre yürütdü maşinamız. Kraskesi 15-20% var ekan. Yerlerin açışı boyunca üzeriniz üçün tekşirtir bala arasında. Metan gaz, yumuşak balon çuxul boyuklar təyər. Bahasını aksiyanı bombası atıb koydular. Əzürtaşlar 30 milyon som nağd pul bilan gəlsəyizdə. Damas 2020 yıl bu hafta ayılımız ama aksiya bahalar koyupmuz 180 bin kilometre yürütdü. Kraskesi 100% radnoy, metan gaz, yumuşak balon çuxul boyuklar təyər. Bahası 65 milyon somda duruyordu maşinamızı. 62 milyon som atıb aksiya koyduk az yurttaşlar. Gələ verəsə. Maşinamız 2,5 milyon bilan kreditdə çıxadı. Aylık to'lovi 2 milyondan 5 yıl müddətə boladı. Bu hafta ayımız az eğələrdən gəlib tutdu. Özünü bölək zor qılıb çıxaramız. Dostlar gələ verəsə şimdi zor seni aladan maşınlarımız köp. Bemala gəlib arzdan gəliş soda qılıb gitar verəsə. Sizlərdən şimdi satıladan maşınlarınız bolsa bemala kəsəyizdə boladı. Gəlişsək naxalanız, gəlişməsək satıb bəriş variantları var. Həmmə işləri salonumuzdan bitib gitədi. Gələ verəsə dənmələrinizi kütüb qalamız. Like basıb videomuzu təkrar koyuşunu yaddan çıxarmışlar.